Bu vakıya 90-cı illərdə Mısır'da sadır olgan. Mısır'da Xulvan degen şəhirdə sadır oladı. Haşim degen bir qazı var ekan, bugün de sudya. Kub yaxşılıkları bilen nam qazangan ekan. Adamlar o qanday hukum çıxarmasın razı bolarken, yani hiç adaletsiz bir hukum çıkarmazken de. Ve hatta şimdi halatları bugün ki adamlar da bir karzlar bu kasa, başka bu kasa uzunluğu hesabıdan bu sayım oşa karzlarını yapıp azatlıkı çıkar varırken de. Nabattaki bir sud bol yaptı ve sudda ayıplanıcı olarak ayçada ayal kişinin ismi aytildi. Oşa paytlarda ayollarda qamab qo'yishmasgan da. Hamma birdan behuzur bo'ldi va aybdor olarak ayol kishi sudyaning qarshisiga chiqarildi. Masala shundan iboratki, ayol pulni isrof qilganlikda, ya'ni birovdan pul olib, uni vaqtida qaytarib bermaganlikda, u pulni yeb tugatib qo'yganlikda ayblanyapti da. Keyin sudya ayolga qarab uni ahvolini so'radi. Deyishadi. Ayol 50 yoshlar atrofida beva ayol, turmush o'rtog'i vafot etgan va 3 nafar qizi bor. Va amal taqal qilib hayot kechirishadi. Sudya aytdi, nega bu 7000 junaytni to'lamayapsiz? Nega buni sarf qilib yubordingiz deganda ayol aytdi, yo'q, unaqa emas. 7000 junayt emas. O'zim 1000 junayt edi. Yanglishlik bo'pti, xato bo'pti. Unaqa emas. Men har oy 60 junaytdan to'lab turishim kerak edi. Lekin ahvolim biroz tang bo'lib qolgani uchun vaqtida to'la olmadi. Shuning uchun men ustimdan arz qilishgan, lekin u 7000 junayt emas edi, u 1000 junayt edi. Da'vogar o'zini qizini advokat qilib yollagan ekan, ya'ni da'vo qilayotgan odamni advokati o'zini qizi ekan. Sudya unga qaradida, 1000 junayt deyapti-ku bu, nega siz 7000 junayt deyapsiz deganda u advokat qiz aytdi ki, yo'q, otam 7000 junayt deb aytdi. Sudya har ikki tarafni eshitgandan keyin qaror qabul qilish uchun ichkariga kirib ketishadi. U yerda tinglovchilar ham bor edi, ular ham tashrif buyurishdi ichkariga. Hukmni e'lon qilishdan oldin bir to'planib bir nuqtaga kelib olish uchun ichkariga kirib ketishadi. Shunday kirib ketishdi ichkariga. İçkariga kirgandan keyin bu Hisham degan sudya u yerdagilarga aytdi ki, men sizlarni hammalaringdan bir marhamatli, bir yaxshilik qilishga imkon tug'ilib qolsa, yaxshilik qiladigan, boshqalarga quruqdan quruq zulm yetkazmaydigan odamlar deb bilaman, dedi. Va yonidan rumolcha chiqardi-da stolun üstüne koydu. Keyin cho'ntagidan pul çıkardı. Pulunu sanagandi 500 junayt çıktı. Boyagi 500 junaytni stol üstüne o'zi qo'ygan ro'molchani üstüne koydu da, bu meni yanımda bari shu ekan. Lekin aniq bilaman ki sizlerni ichingizda ham u ayolni qarzini to'lashga, azadlikka chiqishiga yordam berishni istaydiganlar. Alloh taolo bizga bergan bunday bir xayr qilish imkoniyatini yo'qqa chiqarmaydiganlar, qo'li ochiqlar topiladi deb o'ylayman, dedi va ketdi. U yerda o'tirganlarni kimi 1000 junayt, kimi 300 junayt, yana kimi qancha, xullas kim qancha istasa, qanchaga imkoniyati bo'lsa, ro'molchani ustiga qo'ydi. Va yig'ilgan pul 8
8 ming cüneyt oldu. Boyagi advokat kız şaşıp taşkarıya yürüp çıkıp gitti. Keyin hukum okuş uçun bunlar yana sud zaliga qaytishdi. Ve qazi Hisham dedi ki ayolga mana bu yerda biz imkanımız boricha ortaga qo'yib 8 ming junayt yig'dik. Sen mana shu 8 ming junaytni olgin, buni hammasi seniki, chunki sen uchun yig'ildi bu. Va bundan 7 ming junaytni to'lagin qarzingni va uyinga borgin. Bolalaring yoniga dedi. Va advokat qizga qarab aytdiki, siz ham bu 7 mingni oling va rozi bo'lingda bu ayolni chiqarib yuboraylik endi, ayol kishi bu yerda qolmasin. Yana 3ta bolasi bor ekan. Yani ayol boshi bilan bunday mahkamalarda, sudlarda o'tirish yaxshi emas, og'ir keladi dedi. Keyin boyagi advokat yo'q, 7 ming junayt emas ekan. Men dadam bilan gaplashdim. 500 junayt ekan. Dedi. Keyin bu qozi Hisham aytdiki, atrofdagilarga kulib, demak shu boya men birinchi qo'ygan 500 junayt ekanda bu qarzi deb bir kulgi bo'ldi. Keyin boyagi ayolga aytdi. Bu pullarni biz sen uchun to'pladik. Oginda yaxshiliklarga ishlatgin. Allah hayotingga qulayliklar bersin, osonliklar bersin, xayr bersin dedi. Odamlar endi o'sha yerda takbirlar aytilgan, boshqa bo'lgan, hamma sanolar aytgan, boshqa zaldagilar ham chopib ketdi. Endi nima bo'pti ekan, nima bo'pti ekan bu yerda deb. Boyagi 7 ming junayt qarzi bor deb sud qarshisiga olib kelingan ayol qo'lida 7,5 ming junayt bilan uyga qaytgan ekanda. Qozi Hishomga o'xshagan odamlar hamma jamiyatlarda ham bor albatta. Kimini nomi chiqqan, kimini nomi chiqmagan, kimdir eshitilgan, kimdir eshitilmagan. Bu har qanday qozilar uchun, sudyalar uchun bir o'rnak, bir ibrat. Jamiyatda halol, adolatli odamlar ko'paysa, xalqni turmush tarzi farovonlashadi, yaxshilashadi. Ya'ni bu odamlar ustidan hukm qiladigan qatlam odamlarni qiynash uchun emas, ularni hayotini yengillashtirish uchun bo'lsa, ularni adolatsizlikka duchor qiladigan emas. Aksincha, ularni adolat bilan ro'baro qiladigan, ularni hayotiga adolat bilan munosabat bo'ladiganlar bo'lsa, ko'pchilikning hayotiga yaxshiliklar kirib kelgan bo'ladi. Ko'pchilik qiynoqlardan, siqilishlardan o'zini, atrofdagilarni saqlab qoladi. Birovga yaxshilik qilayotgan odam eng avvalo o'ziga yaxshilik qilgan bo'ladi. Buni hech unutmasligimiz kerak. Alloh bizni hech qachon mana shunday mahkamalar qarshisiga chiqadiganlardan qilmasin. Qiyin kunlarimizda o'zi madadkorimiz bo'lsin. Qo'rqoqlardan qilmasin. Ojizlardan qilmasin. Tambanlardan qilmasin. Bu qarzlarni deb bo'yni bukilib qoladigan, qarzlarni yukini tagida qolib ketadiganlardan qilmasin. Bandalarini oldida egilib qoladigan bandalaridan qilmasin. Boshni baland ko'tarib, tabassum bilan yaxshilik ulashib yashaydiganlardan qilsin. Shunaqa.